olti oyda o'zbekistonliklar eng ko'p qaysi davlatlarga bordi 2023 yil yanvar iyun oylarida 2 milliondan ortiq o'zbekiston fuqarosi turistik maqsadda xorijga safar qilgan ushbu vaqt mobaynida eng ko'p safar qilgan davlatlar o'rtasida qirg'iziston birinchi o'rinni egallab turibdi ushbu davlatga 6 oy ichida 815 mingdan ortiq o'zbekistonlik borgan eng ko'p safar qilingan davlatlar o'rtasida keyingi o'rinlarni tojikiston va qozog'iston egallagan ya'ni besh yuz yigirma ming nafar o'zbekistonlik tojikistonga uch yuz o'ttiz yetti ming nafar o'zbekistonlik esa qozog'istonga borgan xo'sh sizchi siz olti oy ichida qaysidir davlatga bordingizmi javoblaringizni izohlarda e yozib qoldiring